Diqqat, shoshilinch xabar. O'zbekiston viloyatlarining birida dahshatli odam qassob qo'lga tushdi. Tezkor xabarlardan birinchilardan bo'lib xabardor bo'lish uchun video ostiga like tugmachasini bosib qo'yishni unutmang. Like bosgan insonni Xudoim doim qo'llasin. Diqqat qiling. Jizzaxda er rashk sababli avval xotinini, keyin o'zini pichoqlab qo'ydi. Bu haqida Ichki ishlar vazirligi axborot xizmati xabar berdi. Qayd etilishicha hodisa sababli 2 nafar voyaga yetmagan farzandning onasi voqea joyida vafot etgan. Erkak esa tuman tibbiyot birlashmasining jonlantirish bo'limiga yotqizilgan.